assalomu alaykum hurmatli azizlar qadrdonlar avvalo so'zim bismillahi rohmanir rohim yaratgan egam allohga behisob hamdu sanohlar bo'lsin ikki olam sarvari payg'ambarimiz muhammad mustafo sallallohu alayhi vasallamga salovatu salomlar bo'lsin sallolohu ala muhammad sollallohu alayhi vasallam azizlar qadrdonlar mana hozir shundoq ulug' oyda turibmiz rabiul avval oylari payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tug'ilgan ulug' oylari xalqimizni tilida buni mavrud oyi deymiz mavlud oyi payg'ambarimizni ummatlari ekanligimiz bu baxt bualhamdulillah ota avlodimiz ham ona avlodimiz ham musulmonlar bo'lgan biz ham alhamdulillah musulmonni musulmon farzandimiz la ilaha illalloh muhammadu rasululloh ashhadu ala ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadil abduhu va rasulu qarang kalimani tilimiz bemalol aytyapti oxirigacha bemalol aytishlikni barchamizga egam olloh nasib qilsin azizlar qadrdonlar mana maud olai turibmiz deai qani bir uyimizni bir qaraylik uyimizni bir qaraylik payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tarix kitoblari uyimizda bormi hazrati al xonturam sovuiyni tarixi muhammadi kitoblari uyimizda bormi yo'q ko'pchiligimizda yeb ichishga nimalarga sarf qil bitta choyxonada samovarda ulpat chiib o'tirsak qornimiz uchun nafsimiz uchun indamasdan yuz ming yuz yigirma mingi olib boramiz ovqat uchun yemak uchun ovqatni lazzati bir soat bir soatdan keyin singib hazm bo'lib ketadi joyiga ammo ibodatni lazzati ilmni lazzati bir umr bir umr qayoqdiy bir haligi mega yulduzlarni tarixini avtobiografiyasini juda yaxshi bilamiz bolalarimiz ham biladi uyiga haligi xonandalarni haligi qo'shiqchilarni shou bizneslarni haligi ashulachilarni rasmlarini yilib qo'yadi o'shalarni juda biladi avtobiografiyasini qachon tug'ilgan kim hammasini biladi lekin rasululloh sallallohu alayhi vassallam to'g'rilaridi bilmaymiz ko'pchiligimiz bollarimiz ham bilmaydi tan olaylik payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni otalarini ismi kim bo'lgan onalarni ismlari kim bo'lgan ota tarafdan bobolarni ismlari kim bo'lgan ona tarafdan bobolarni ismlari kim bo'lgan nechta farzandlari bo'lgan qachon tug'ilganlar qachon vafot etganlar haftani qaysi kunida tug'ilganlar haftani qaysi kunda vafot etganlar nechi yil payg'ambarlik qilganlar qur'oni karimni oyatlari nechta qur'oni karimni suralari nechta nechi yil davomida payg'ambarimizga nozil bo'lgan qur'oni karim kim orqali qaysi farishta orqali nozil bo'lgan bilmaydi de ko'pchilik ammo boshqa din vakillari bizani yaxshi biladi dinlar tarixini o'zini payg'ambarini va bizlani payg'ambarimizni tarixlarini juda besh beshxilda yaxshi biladi biza bilmaymiz eng og'ir musibat manashu eng og'ir musibat bu bilmaslik rahmatli ustozimiz aytadilar hozir rahmatli rahmati aytadilar bilmaslik ayb emas bilmaslikni xohlashlik ayb imaslik ayb emas bilmaslikni xohlashlik ayb bu dangasalik degani dangasalik ayb kelinglar mana yani shu kitobdan bittadan shaharda e sotadi chorsida kitob do'konlarida qonuniy kitob davlatimiz tasarrufidan o'tgan kitob shu kitobdan bitta uyimizga olib kelsak, o'zimiz o'qiymiz katta to'mli chiroyli kitob tarix Muhammadiy, muhammadi alhamtokitoblari alloh rahmat qilsin tozlar o'zimiz o'qiymiz ma'lumotga ega bo'lamiz ahli ayolimiz <laughs> o'qiydi farzandlarimiz o'qiydi navoralarimiz o'qiydi va keyingi avlod o'qiydi bu kitobni va o'qiganda o'ziga bilim olganda savobdan nasiba kitobni olib kelgan odamga ham yozilib <laughs> turarkan kitobni olib kelgan odamga yozilib <laughs> turarka kitob shundoy yozilganki <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rinishlari qandoq bo'lgan muborak ko'zlari muborak qoshlari muborak yuzlari muborak soqollari muborak sochlari qandoq bo'lgan shundoq o'xshatib ok yozilganki go'yoki yoningizda rasululloh sollallohu alayhi vasallam turganday bo'ladi tug'ilgandan vafot etgunga bo'lgan tarixlarni yozgan rasululloh sollallohu alayhi vassallamni ko'rsatgan mo'jizalari hammasi yozilgan kelinglar shu mo'jizalardan bittasini sizlarga havola qilamiz havola qilishdan işte, oldin azizlar xursandchilik sizlarga e'tiborlaringizga mana yani youtube kanali orqali chiqib gapiryapmiz butun dunyo ko'rib turibsizlar butun dunyodagi qadrdonlar yaxshi insonni ko'rib turibsizlar youtube kanalida alhamdulillah o'zimizni uzun saytimiz tashkil bo'ldi yusuf hoji rustamov sayti bemalol shu saytga kirib suhbatlarimizdan bahro olishinglar mumkin sizlarni qalbinglardan joy olish uchun alloh Allah, taolo egam bizlarni ham yo'limizni ochsin ilohim ilmimizni sizlarni qalbinglarga yani, yetib boradigan ilmlardan bo'lishini egam alloh nasib qilsin duo qilib qo'yasia mo'jizalardan bittasi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalar bilan ketvotsalar bir joyda istirohat olish uchun sahobalar bilan to'xtadilar shunda bir odam payg'ambarimizni oldlariga yig'lab keldi juda yig'layapti asroydil mahzun mahzun degani cho'kib qolish yig'lab turibdi nimaga yig'layapsan deganlarida Ya rasululloh dedi sallallohu alayhi vasallam mana shu joydan tezroq ketaylik tezroq ketaylik degan so'zni aytdi nimaga sanga bu joy ma'qul kelmayapti nega xush ko'rmayapsan deganlarida ho ani qurib yotgan quduqni ko'ryapsizmimn ko'ryopman shu quduq oldida kofirlik vaqtimda mushrik vaqtimda musulmon bo'lmagan vaqtimda xudoni tanimagan vaqtimda og'ir jinoyat qilganman mana shu jinoyatimni eslab yig'layamman de nima jinoyat qilgansan gapir deganlarda hayol qilaman uyalaman dedi gunohing kattami yer kattami deganlarda gunohim katta dedi gunohing kattami osmon kattami deganlarida gunohim katta Günahı kattan Allah kattan diyarlardı. Allah kottu. Onda gafir, vallahu ghafurur rahim. Allah günahları keçücü, rahım kul ucis zot. Gafir diyarlardı. Hari ola yanıa durub etdi ki: Hadi, Ya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kafir vaxtımda müsəlman olmagan vaxtımda mən juda iflas yomon adam bu gönmü. Sağlığa dedim. Pulum köpüydü. Maishatım zordur. harom bilan halolni bilmas edim bizni odatimiz bo'yicha farzandimiz agar qiz kız tug'ilsa qizlarimizni tirik qatl qilardik o'ldirardik yerga tiriklegi ko'mardik qorong'u yerga man ham uch yashar qizalog'imni mana shu quduq oldiga olib kelib quduq ichiga tashlab tiriklek o'ldirganman endi musulmon bo'larkanman siz payg'ambar bo'lib kelarkansiz oq ok bilan qorani farqiga borishni bilarkanman shu qilgan jinoyatimni eslasam hazm qilolmayman hazm olmayman shu gunohimni eslasam Ya Rasululloh. uyqumda halovat yo'q namoz o'qisam sajdada yig'layman tushlarimga qizalog'im kirib chiqadi shu gunohimni olmayman, deb rasululloh yig'ladilar payg'ambar alayhissalom ham yig'ladilar qizingni ismi kim dedi e, palonchi shundoq qo'lidan yetaklab quduq oldiga olib keldilar quduqni ichiga qopqorong'i yotgan zulmat quduq ichiga rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak yuzlarini shunday qaratuvdilar quduq ichi yorishib ketdi ey palonchi palonchi qizi bu yoqqa chiqqin dedilar quduq ichidan de. üç yaşar şu oryan kızalanda ruhu şimdi tırılıp çıktı. Lebbeyke ya Resulallah, Lebbeyke ya Habibullah, Lebbeyke ya Seyyidül Mürselin, ya Hatemül Enbiya, ah, Lebbey ey Allah'ın Peygamberi, Lebbey ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın Süyyen Habibi, Lebbey ziyedip kızalak çıkıyordu. Kızım, mana bu cho'pkalab o'tirgan odam yig'lab o'tirgan odam sani otang bilaman mani hurmatim otangni kechirgin deganlarida qiz bola otaga mehribon bo'larkanma nima dedi otamni musulmon bo'lgan kunni o'zidayoq otamni kechirganman olloh ham kechirsin dedi qizim otang o'sha paytda yomon odam edi hozir yaxshi odam musulmon odam kechirdingmi otangni kechirdim allohham kechirsin qizim xohlaysanmi ota onangni bag'riga qaytishingni egam robbimdan ollohimdan so'rab beraman deganlarida qizaloq aytdiki yo rasulolloh sizni hurmatingizni qilib man jannatdan chiqib kelyapman jannatda mani o'rtoqlarim bor biz yashaydigan bir qasr bor u yerda ibrohim halililloh kabatullohni qurgan ibrohim alayhissalom bizlarga bobolik qilib qarab yuradilar bobojonim ibrohimga e, hozir kelaman deganman o'rtoqlarimga hozir qaytib kelaman deb va'da berganman gunohkor odamlar orasida qiynalib yashaganda allohni jannatida maza qilib yashagan alo otamni kechirganman otamni kechirganman deb yana quduq ichiga ge, kirib ketdi qalbida iymoni bor odamga ishonadi iymoni zaiflar masxara qiladi e, bu ertak aytyaptimi domla nima deyapti bu deydi o'zicha lekin qalbida iymoni bor odam bunga albatta ishonadi payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mo'jizalariga albatta ishonadi ishonamiz alhamdulillah -da keyingi dasturlar xudo xohlasa kuchli kuchli dasturlar kuchli kuchli bir ma'ruzalar tayyorlashlikka va inshaalloh va'da beraman inshaalloh duo qilib turasizlar alloh taolo egam nazaridan qoldirmasin Alloh aziz qilsin xor qilmasin ziyoda qilsin kam qilmasin umri joni rizqimizga baraka berib umrimizni oxirigacha ollohni o'ziga muhtoj bo'laylik bandasiga muhtoj qilmasin u dunyoga borganimizda payg'ambarimizni shafaatlariga barchamizni Alloh nasib eyib u zotni muborak kaftlaridan muzdekkina hovuzi kavsal suvlarni ichish baxtini barchamizga ota onamizga ham zurriyotlarimizga ham siz yaqinlarimizga ham حمد مسجد أيام الله نسي السن اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم